Bilan bugungi laboratoriya tajribamiz Tojiddinov Mashhurbek Bahodirovich, Qo'qon universiteti Andijon filiali umumiy kimyo kafedrasi dotsenti. Natriy asetat bilan natriy gidroksid qo'shib qizdirganimizda Mavzu: uglevodorodlarga xos reaksiyalar. Sekin qizdiramiz buni. Suvga tekkizib, suvga tushiring. Ular bilan uglevodorodlarga xos reaksiyalarni tajribada amalga oshirib ko'rdik. Ya'ni ularning olinishi hamda xossalarini o'rgandik. Ya'ni to'yingan uglevodorod ham to'yinmagan uglevodorodlar bir-biridan farqlash reaksiyalarini amalda bajarib ko'rdinglar.